Kelinim yoqmaydi ya, ertalab turmaydi ya, bunaqa bo'lmaydi ya, o'la bachacha, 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 o'la. Oy jon, nima uchun bunaqa qilyapsiz? Bir kelin degan bir orqasini ko'tarib ishlasa, jaraq jaraq pul topsa, nima bo'ladi, a? Nima qilay, klient yo'q. Shuncha qilsam ham hech kim yo'q. Klient yo'q deb o'tirmaydilar, Instagramni rivojlantiradilar. Hozir hamma pul jaraq jaraq Instagramga. Siz ham balosiz, oyijon, hamma narsadan xabaringiz bor a? Man zamonaviy qaynona. Ana, Muhabbat O'rinova gift konkurs o'tkazyapti, 3000 garant qilgan. Atigi 500 000 so'mga 3000 ta xotinlarni подписчик qilib olasiz. Man ham qo'shilay shunga. Ha, man ham qo'shilay degancha, borib gaplashing deb pulini aytib bering. Homiylar qatoriga kiring. Yanachi, homiylar o'rtasida qur'a tashlash yo'li orqali ikki kishini reklama qilib beradi. Mabodo Podo Estate reklamasi tushib qolsa. Ha, oyijon, hoziroq qo'shilaman, zo'r bo'lib ketadida keyin a. Zo'r bo'lib ketadida keyinda deb o'tirmaydilar. Yozing Muhabbat O'rinovaga: 3000 garant, 3,5 ming prognoz, atigi 500 000 so'm. Homiylar to'lishi bilan tartib beramiz.